Assalomu alaykum Afsona TV muxlislari hamda YouTube tarmog'ini kuzatib boruvchilari. Mana bugun Andijon bozoriga yetib keldik. Xudo xolasa sizlarga pul topar mashinalar hamda Nexia, Cobalt, Gentra avtomobillari haqida, naqnolar haqida ma'lumot beramiz. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Bittadan like bosib islaringdan chiqmasin. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'rab qolamiz. Obuna bo'lmaganlar qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Qani biz boshladik unda. 2016 yil oq rangdagi Cobalt avtomobilimiz, balonlarimiz yaxshi o'rtada ishlatilgan, minilgan degandek yaxshi. Mana ko'rinishlari. Tin holatlari yaxshi. Saloniga tashrif buyuramiz. Oynani ko'tarish uchun knopkalarimiz bor. Magnitofonimiz bor. Hamma yog'i radnoy. Bulik qilinmagan, chepoq qo'yilmagan. Magnitofonimiz bor. Aka, nechta pul narxi? 9.5. 9.5 ming kami bor. Mo'jalingiz? Nimasi? Mo'jal, narxi mo'jal. 9.5. 9.5 ming. Dan o'tib berasiz. 5.6 ming pul bo'lsa? Yo'q. Faqat narxga, bankka ham bo'lmaydi aka. Nomeringiz? 97. 97lik? 273. 273. 23.14. Metani? Metani bor. Kanseler ham bor. Aka, oldingizmi buni? Nimalarga yaxshi? Olganingizmi? 2014 yil Gentra avtomobilimiz. Ozgina metlarda qirilgan joylarimiz bor ekan, mana. Metlarimizda. Ikkinchi pozitsiya aka bu? Kanseler, kanseler ham yo'q bor aka. Kanselerimiz bor, akkumulyatorimiz bor. Abis tormas? Bor. Bor. Urilgan joylari yo'q ekan. Balonlarimiz yaxshi. Qayerda petno bor? Ha, shu yerda. Oldida ozgina petnosi bor ekan mana shu yerda. Mana. Orqada ham shuncha petnosi bor ekan aytdi. Ozgina metlarda qirilgan joylari bor ekan. Mana saloni. Oynalar chirib ko'tarilgan knopkalarimiz bor. Knopkalarimiz. Magnitofon zavodskoy barimiz bor. Qo'llik qilingan chexol bor. Limon taltirilgan. Mana orqa holatlarimiz, mana orqalarimiz ham xuddi shunday. Oynani chirib ko'taradigan knopkalarimiz bor. Aka, narxi qancha? 8.5 ming kami bor. 5.6 ming pul bo'lsa, variantga? Variantga yo'q. Bank? Bankga bersa? Bankga bersa bo'lar. Yili? 2014, ikkinchi pozitsiya. 118 ming yurgan. Nomeringiz aytib yuborasiz. Nomeringiz? 437-03-33-94-lik. 6-ta. Mana propani bor ekan, metani yo'q ekan, lekin propan qo'yilgan ekan. 65-talik deyishyapti. Mana bozorni ustida keldik, sotilibdi 2013 yil deyapti Cobalt. Nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya ekan. Mana urilgan qilgan, metda ozgina qirilgan joylari bor ekan. 2-chi pozitsiya deyapti, metanimiz bor. Mana. Nechi ming yurgan ekan? Bor dedimi? 170. 170 ming yurgan. Nech pulga sotildi? 67. 67ga mana sotilibdi mana. 200 6200 ga sotilibdi mana. O'ynani ko'taradigan knopkalarimiz bor. Mana 169 ming yurgan ekan. 6200 ga sotilibdi. 2020 yil mana oq Lacetti. 2020 11300 ya. 11300 narxi deyapti ekan bahosi. Navrutlari bo'lgan deb chepul qo'llik hamma yo'q bor. Mana o'ynan ko'tarib tushirilgan knopkalarimiz bor. Mana magnitofonlarimiz barimiz bor. Vidi chiroyli ekan mana. Urilmagan. Qirilmagan joylari mana shu. Mana ko'rinishlari. Balonlarimiz yangi balon. 2020 yili deyapti. Nechi ming yurgan ekan bu? 11 ming. 11 ming yurgan. Narxi? 11300. 11300. 11300. Yurgani 11000. Ha. 2020. 2020. Nechi pul? 10700 qilishyapti. 10700 qilishyapti. 11000 kami bor ekan.
Yo, 11300 kami bor. Ha, 11300 kami bor. Nomeringiz 90'lik. 90'lik? 760. 760. 67 67. 67 67 metanı, propanı? Yok, istemiz. Benzin dozu var. Mana 2018 yil kraskasi toza deyapti. Qancha yurgan? 32000. 32000 yurgan, ozgina metlarda qirilgan joylari bor ekan. Balonlarimiz yangi. 2018 yil. Mana ko'rinishlari. Aka orqasini ochib oling. Mana orqasini hozir ko'rsatamiz. Balonlarimiz bor. Zapaska balonimiz bor. Ustalik balon. Metanimiz bor. Akkumulyatorimiz bor. Kondisionerimiz bor. O'yinchoq chiqib ketadigan knopkalarimiz bor. Nikkellari bor ekan bu yerda. Lirunum. Chexol pollik hamma yo'g'i bor. Mana. Yurgani 32000. Aka qancha yurgan bu? 32000. 32000 yurgan. Nech pul baho aytyapsiz aka? Bahosi nech? 9200 deyapti. 9200 kami bor. Nechinchi pasi? Ikkinchi pasimi? 2. 2. Toza. Toza 2. Ikkinchi pasi esa hech qayerga urilmagan, qirilmagan aka. Hozirgina metlar tindirdan javob bor ekan. Nomeringiz 97. 97lik. 273 73 34. 273 73 34. 34. 19 11000. Bunisi 2019 ha? Jentra minaman degan akalarimiz uchun 2016 yil saka desak ekan balonlarimiz. Urilgan, qirilgan joylarimiz. Urilgan joylari? Urilgan joylari yo'q ekan. Mana. Zadniy kameralarimiz bor. Mana. Tırnalgan, urgan joylarimiz yok. Bu nechinchi pozitsiya aka? 1 euro. 1 euro deyapti. Mana oynalar ko'tarib turadigan knopkalarimiz bor. Mana salonimiz. To'liq qilingan, chexol tortilgan, lirum qo'yilgan, hamma yo'g'imiz bor ekan. Metanimiz bor. Kondisionerimiz ham bor ekan mana. Kondisioner bor. Mana orqa xalatlarimiz. Mana orqalarimiz mana bunday nimalar bilan qo'yilgan ekan, chiqib qo'llar bilan tortilgan ekan mana. Bunday chiroyli. Mana orqadagi metanimiz temir balon. Zapaska balonimiz bor. Narxi qancha aka buni? 10000. Mana ko'rinishi. Kondisionerimiz 2015 yil 9.5 ming kami bor 1 euro 5600 pul bo'lsa variantga yo'q variantga yo'q faqat naqdiga bank bo'lsa bo'ladi bank faqat naqd pulga 9.5 ming kami bor nomeringiz 97lik 273 2014 akalarimiz mana yap yangi deyapti akamiz 2020 yil balonlarimiz yangi qirilgan urilgan joylari yo'q metani gaz balon yo'q metan yo'q benzinda deyapti akamiz mana ko'rinishlari nechi pozitsiya bu aka ikkinchi pozitsiya mana ko'rinishlarni ko'rsatib boramiz iloji bo'lsa tezroq oynalarni ko'tarib shundan knopkalarimiz bor mana adresimiz hammasi zavodskoy to'liq Lirunum bor ekan, chexoli bor. Chexoli bormi ekan buni? Chexol tortilgan. Ya zavodskoymi bu? Zavodskoy ha? Buni qo'ygansiz ekan ha? Bunisi. Ha, bunisini qo'ygansiz ekan. 2020. Iya, nimasi yo'q dedingiz ha? Gazi yo'q deyapti akamiz. Yangi yoki 2020 zapaska balonimiz tushmagan ekan. Ha? Kondisioner bor. Nechi pul deyapti aka? 8.5 deyapti. 8.5 ming kami? Kami bor. 5600 pul bo'lsa variantga? Variantga ham bor. Kelishib turamiz. Nomeringiz?
93'lik. 785. 785. 94.85. 94.85. Neçə min yürgən bu ayda? 6000 yürgən. 6000 yürgən. Siz kim ekan? Qasay bulan? Yana yonida yana bitta Nexus 3 avtomobilimiz. Yili necha ekan bu? 2016 yil. Balonlarimiz ana o'rtali. Urilgan, qirilgan joylari. Oldida jicha kapotda petnomiz bor ekan. Mana bu yerda ozgina qirilgan joylari bor ekan. Mana. Qayerda bor ekan? Mana shu holatda. Urilgan joyi bor. Motorimiz nima? Men nimamiz? Nimam ketdi. Mana ko'rinishlari. Metanimiz bor ekan. Nechtalik metanimiz ekan? 90-talik. Konditsionerimiz bor ekan. Konditsionerimiz bor. Mana xonalar chirib ko'taradigan knopkamiz bor. Mana turishlari, pardalari bor ekan. Mana bo'laklarimiz bor, mana bunday. Nikillari bor ekan yonida. Mana ko'rinish holati. Nech pul deyapsiz aka, baho aytasiz? 7200 kami bor. Ha, 7200 kami bor. Mo'jalingiz 7. 6.5. 6.5 tepasida, ha? 7000 kami bor. 7000 kami bor. Nomeringiz? 90. 90-lik? 143 1201. 143 1201. Qaysi to'y ko'rdi? Qochinglar. Cobalt minaman degan akalarimizga mana 2018 yili. Mana balonlari qoraytirilgan ekan, mana 2018 yil. Balonlarimiz mana yaxshi ekan. Mana ko'rinish holatimiz. Yili nechchi buni aka? 18. Nechinchi pozitsiya? 1-chi pozitsiya. Kanestaner bo'lan bularda aka? Mana bor. Salonlarni ko'rsatamiz mana. 1-chi pozitsiya ekan. Rushnoy. Mana holati 42314 km yurgan ekan. Urilgan, qirilgan joylari yo'q. Narximiz 82 deyapti. Qancha? 82 deyapti. 82. 8200 deyapti. Kami bor. Kami bor. 5600 puli bo'lsa variantga yo'q. Kvartirga faqat naqdga. Nomeringiz? Telefon nomeringiz? 93'lik. 93'lik. 419. 419. 1066. 1066. Baloniniz nechtalik? Gaz baloni. Gaz baloni yo'q. Gaz baloni yo'q. Benzin. Mana Lacetti Gentra minaman degan akalarimiz uchun oppoq rangidagi balonlarimiz yaxshi ekan, 2014 ekan yili. Mana ko'rinish holati. Gentramizda. Nechinchi pozitsiya aka bu? 2-chi pozitsiya. Mana salonimizga tashrif buyuramiz. Oynani ko'tarish uchun knopkalarimiz bor, polligimiz bor, lindum qilinmagan. Audio sistemalarimiz zavodskoy mana turibdi, barimiz bor. Mana orqada pardalarimiz bor ekan. Mana. Mana. Mana otta holat, oynani chiqdan knopkalarimiz bor. Polliklarimiz bor, lindum yo'q. Mana 100 talik metanimiz bor. Zapaska balonimiz bor, tushmagan ekan. Ha, zadni kameramiz bor. Oldini ochib yuboring aka. Shu yo'lga qo'yamiz. Ko'rinish holati. Hamma metan nimalar ustunka bo'lgan, akkumulyatorimiz bor. Abistorimiz bor bunda. Abistorimiz bor. Konditsionerimiz bor, konditsioner bor. 2-chi pozitsiya. Nechi pul bu aka narxi? 8.5000. 8.5000. Ozgina kami bor. Ozgina kami bor. 8 ni ichida. Yo'q. 8.5000 kami bor. 8.5 dan ozgina tushib ketdi. 8 ni ichida deyapman-da aka shu. 8.5000 kami bor. Nomeringiz? Yaxshi, nomeringiz nechini? Nechi? 93'lik. 93'lik? 255, 99.55. 255? 99.55. 99.55. Nechi min yurgan? 129. 129 min yurgan ekan. Urilgan, qilgan joylari yo'q ekan. Ozgina tuman kapotda. Ozgina bor, ha? Petno bor. Ozgina petnochasi bor ekan.
Kaçta vardı bir tanesi? Bana bağlı. Ha şimdi. Diye kaptır bana bağlı toptuğun. Ha metten bağlı. Yetti o bora kaptı. O gence dört noya kaptı. 2014 yıl kobultumuz bana. Birinci pozisyon mu bu? Birinci pozisyon. 94 mi yürgen eken balonlarımız yenge bana. Metanımız var. Metanımız yok mu? Metanımız yok eken. Benzinde eken. Ne mi bu eken? Propan mı yok? Benzin? Benzinde eken. Balonlarımız yakışı. Ne kurun işleri. Akümülatörümüz var. Ama yok var. Bunu da kanisyoner bulmaydı eken. Ha kanisyoneri yok. Kobalt birinci pozisyon kanisyoner yok. Polifler var. İlinim yok. Çifol kılıngan. Yürgene 94.600 km yürgene eken. Neç pul kılıyas? Neç pul diyas eken bunu? 7 yarım bin. 7 yarım bin kemi var. Yılı? 2014. 7 yarım bin kemi var. 5.600 bin. 5.300 bin pulu bulsa variyant ya? Variyant ya onu. Piçe piçe bulsa variyant ya verirsiniz mi? 5.000 pulu bulsa kendisi olur. Kendisi olur. Banka kalayan bol olur. Telefon numarayız. 99 lik 794 77 67. 2017 yıl 118 000 yurgan metta ozgina qirilgan joylari bor. 1 euro avtomat ekan. Mana ko'rinishlari. Zadnik kameramiz bor ekan. Balonlarimiz o'rtalay ishkan-ishkan jilar bor ekan. Bularda sizga chichchagina chizilgan joylari bor ekan. Bizlerde kırılgan joylarımız var eken. 2016 dediniz ha? Ha? 2016 dediniz? 2017 yıl. Kanisyoner bu muydu? Kanisyoner var. 1 euro. Metanımız var. Neç tane metanımız? 100 tane. 100 tane metanımız var. Bana salonumuz oynayan için kütürden kütürlerimiz var. Rolümüz bana navrutlar var. Diyap takamız. Magnetofonlar var. Rolun için mükemmel. Piyanır magnetofonu. Pol ne çünkü ya? Avtomat karok ya. Polli var, çihol var. Bak, bu zaman çıkıyor şekilde ya. Bana. Çünkü aklın yanımda durdu bana. Limamız var. Balonumuz var. Temir balon. Zapaskamız var. Kamyonumuz var. Narxi neç pul ekan bunu? 10.000 kami var. 10.000 kami var. 2017 yılı. 1 euro. 1 euro avtomat. 1 euro avtomat. Neç yürgen? 118.000 yürgen. Narxi? Narxi 10.000 kami var. 10.000 kami var. Mojaliyiz? 9.500 kami var. 9.500 kami var diyorsan bo'ladi. Yo'q, yo'q. 10.000 kami bor. 10.000 kami bor deyishim kerak ekan-da bo'lmasa. 10.000 kami bor. Mana jentra minaman degan akalarimiz uchun qattiq udar yo'q. Strashni metta ozgina qirilgan joyi bor. Bufer endi bir ko'rsatish kerak. Bir tumanli paralar bor. Avtomat. Nomeringiz? 90 lik. 524-63-63. Mana Kobalt avtomobili minaman degan akalarimiz uchun yangi Kobalt avtomobilimiz 19.20 ekan yili. 1 euro deyapti-ku akamiz, euro 2 euro ravon ekan. Mana balonlarimiz yangi. Bitta ozgina qilgan joylarimiz bor. Mana ko'rinish holatlarimiz. 2 euro. 10.000 kami bor. Oynan chilgan knopkalarimiz bor. Bu yerda mana bunday nikkellarimiz bor ekan. 9.954 km yürgen eken. Hali yap yangi. Polligimiz var. Çihollarımız. Çihol zavatsız koyma eken? Zavatsız koyma çihol? Zavatsız koyma. Ha zavatsız koyma. Lindum koyulgen. Lindum koyulgen. 9.954 km yürgen. Bana polatlarımız. Metanı yok. Gazımız var. Benzinimiz var eken. Korunmuşum. Narximiz nechi pul aka buni? Narxi? Urilgan qirilgan joylari yo'q, narximiz. Narximiz 10.000 kami bor. 10.000 kami bor. 10.000 kami bor. Nomeringiz? Nomeri 93-lik. 93-lik. 691-91. 691-91-11. 5.000-6.000 pulu bo'lsa, variantga? Bankka kelsin. Faqat bank. Barterga ham yo'q.
Bozor edibesin aka. Mana ko'rdingiz.